p aylanadagi a yoyning gradus o'lchami nechaga teng e'tibor beramiz a yoy deyilgan agar yoy ikkita harf bilan ifodalangan bo'lsa biz aylanadagi kichik burchakli yoyni topishimiz kerak bo'ladi ya'ni kichik burchakli yoy haqida gap ketayotgan bo'ladi endi a bilan s nuqtalarini ikkita yoy orqali tutashtirish mumkin birinchisi mana bu yoy ikkinchisi mana bu o'ng tarafdagi yoy hisoblanadi ularning burchak qiymatlari qanday bo'ladi umumiy holda aylana bizda uch yuz oltmish gradusga to'g'ri keladigan maksimum yoy hisoblansa mana bu yetmishga bir yuz to'rtni qo'shsak mana bu yoy kelib chiqadi yoki yoyning markaziy burchagi kelib chiqadi a s yoyning burchagi kelib chiqadi va shundan endi biz aytishimiz mumkinki mana shu a s yoyning burchak qiymati 70 plus bir yuzi teng 70 plyus bir yuzi teng yoki 174 ga teng ekan a s yoyning burchak qiymati yoyiq burchakdan ya'ni 180 gradusdan olti gradusga kichik bundan kelib chiqadiki mana bu katta yoy 180 gradusli burchakdan olti gradusga katta bo'ladi va 186 gradus bo'lib qoladi biz aytib o'tdik yana qaytaraman ikkita harf bilan berilgan yoy haqida gapirayotganimiz uchun kichik burchakni olishimiz kerak bo'ladi va savolning javobi 174 gradus keyingi savolga o'tamiz AD va s e quyidagi p aylananing diametrlari ekan mana a d chiziq keling shuni boshqa rangda ifodalaymiz farqlanib turishi uchun mana ad bizda bu diametr hisoblanadi va diametr yoyiq burchakka mos keladi umumiy holda uch yuz oltmish gradusni teng ikkiga bo'ladigan kesma hisoblanadi va yana boshqa bir diametr bor ekan u bizda s -E diametr ekan mana s -E kesmani alohida boshqa rangda ifodalaymiz ajralib turishi uchun demak bu ham bizda diametr ekan endi ikkita diametr ya'ni ikkita to'g'ri chiziq bir biri bilan kesishidan vertikal burchaklar hosil bo'lar edi mana bu 93 gradusli burchakka vertikal bo'lgan burchak mana bu yerda bor va bu ham 93 <coughs> gradus hisoblanadi savolda so'ralyapti AB b yoyning gradus o'lchami nechaga teng ya'ni mana bu yoy haqida gap ketyapti mana a va b nuqtalarini tutashtiruvchi aylanada olingan ikkita nuqtani tutashtiruvchi yoy haqida gap ketyapti mana shu yoyning burchak qiymati qanday ya'ni mana bu burchakni biz topishimiz kerak bo'ladi agar savolda a e b yoyi deyilganida de, yoki a d b yoyi deyilganida de, unda katta burchakni olishimiz kerak bo'lar edi biz hozir kichik mana bu burchakni olamiz bu burchakni topish uchun ya'ni a b yoyning burchak qiymatini topish uchun 93 uch gradusdan ya'ni mana bu 93 gradusli burchakka vertikal bo'lgan mana bu 93 uch gradusdan o'ttiz sakkiz gradusni ayirib tashlaymiz o'ttiz gradusni ayiramiz to'qson uchdan o'ttiz sakkizni ayiramiz o'n uchdan sakkizni ayiramiz besh sakkizdan uchni ayiramiz yana besh demak a b yoyning burchak qiymati bizda ellik besh gradus ekan mana yozib qo'yamiz ellik besh gradus keyingi savolga o'tamiz AB b p aylananing diametri ekan mana AB kesma bu diametr ekan ya'ni aylananing markazidan o'tadigan va aylanadagi ikkita mana bu nuqtani tutashtiradigan kesma ekan ABC yoyning gradus o'lchami nechaga teng e'tibor beramiz bu yerda yoy 3 ta harf bilan berilgan yoyning ikkita uchi a va C nuqtalarida. mana a va s nuqtalarida ekan lekin ularning orasiga uchinchi harf ham yozilgan a b s yoy deb aytilgan bundan kelib chiqib aytamizki biz mana bu katta yoyning burchak qiymatini topishimiz kerak ya'ni a nuqtadan chiqib s nuqtaga b nuqta orqali boradigan yoyni tushunishimiz kerak bo'ladi mana shu yoyning burchak qiymati mana bu yerda ekan bu yoyning bir qismining burchagi aniq 69 gradus ekan qolgan qismi esa 180 gradus bo'ladi mana bu qismi nima uchun chunki AB bizda diametr hisoblanadi diametr aylanani teng 2 ga bo'ladi bundan kelib chiqadiki 360 gradusni ham teng 2 ga bo'ladi mana bu burchak bizda 180 gradusga teng bo'ladi shunda ABC yoyning burchak qiymati 180 yuz sakson plyus teng bu ham bo'lsa 249 gradus degani oltiga o'xshab qoldi uni mana bunday qilamiz demak abc yoy ya'ni aylanadagi katta yoyimiz bizda 249 gradusga teng ekan agar a yoy haqida gap ketayotgan bo'lsa unda endi biz mana bu yerdagi bir yuz sakson gradusdan ya'ni mana bu yerda yoyiq burchak bor bir yuz sakson gradusdan oltmish to'qqizni ayirib yuborishimiz kerak edi bu esa bizda as kichik yoyning burchak qiymati hisoblanadi